Yo'l tasodiflardan, ko'ngilsizliklardan xoli emas. Shu bois haydovchilar yo'l bilan bog'liq har qanday holatga tayyor bo'lish kerak. Harakat paytida o'zining va o'zgalarning xavfsizligini ta'minlash uchun faqatgina mashina boshqarishni bilishni o'zi kamlik qiladi. Bunda yo'l harakati xavfsizligi qoidalariga rioya qilish juda muhim sanaladi. Farg'ona viloyatining Buvayda tumanida avtomobilda qarama-qarshi yo'lda harakatlanib, uni video tasvirga olib ijtimoiy tarmoqqa joylagan haydovchiga nisbatan tegishli tartibda chora ko'rildi. Prokuraturadan oldi, yo'lni to'sing, yo'lda. Kerabot besh polni aloqada. Mana O'zbekiston qildi, polni O'zbekiston qildi, O'zbekiston. Ijtimoiy tarmoqlarda tarqalib, turli muhokamalarga sabab bo'lgan ushbu video o'rganishlar davomida Farg'ona viloyatining Buvayda tumani Yangi Qurg'on shaharchasida haydovchining sherigi tomonidan qo'l telefoni orqali tasvirga olingani aniqlandi. O'rtamning iltimosiga binoan Lacetti avtomobilini qarama-qarshi yo'nalishda videoga olib qo'ying degan uchun olgandim. Bunaqa tarqalib ketishini bilmagandim. Uzr so'rayman hammadan. Bu holat qaytarilmaydi. Men bilmagandim. O'z hayotini xavf ostida qoldirib, yo'l harakati qoidalarini qo'pol ravishda buzgan haydovchi oradan hech qancha vaqt o'tmay qilgan qoida buzarligidan pushaymonligini bildirmoqda. O'z boshqaruvimda bo'lgan qora Lacetti avtomashinasida yo'l harakati qoidalarini qo'pol ravishda buzib, qarama-qarshi yo'nalishda harakatlandim va ushbu holatni video tasvirga olib, ijtimoiy tarmoqlarda tarqatdik. Bu uchun butun O'zbekiston xalqidan uzr so'raymiz. Ma'lumki, belgilangan qoidalarni buzish tegishli tartibda javobgarlikka yetaklaydi. Ushbu haydovchining ham qoida buzarligi bundan mustasno bo'lmadi. Olib borilgan qidiruv ishlari natijasida qoida buzar haydovchi aniqlanib, haydovchiga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. Yo'llarda bunday qoidabuzarliklarni sodir etish har doim ham jarima to'lash bilan yakunlanavermaydi. Unutmang, yo'l tartibsizlikni yoqtirmaydi. Yo'ldagi birgina xato o'lim tomoni yetaklashi ham yodingizdan ko'tarilmasin. Elyor Ahmedov, Zamon informatsion dasturi uchun Farg'onadan.